Shuningdek, er-xotinlar birlariga birlari bergan ahdlariga vafo qilishlari kerak. Bir-biriga vafodor bo'lish kerak. Masalan, xotin chiroyli paytda oladi erkak uni. O'sha xotin shu erkakni deb keyin xunuk holatga keladi. Shu erkakni xizmatini qilib charchaydi. Shu erkakni xizmatini qilib terlab pishnaydi. Shu erkakka bola tug'ib beraman deb ayol kishi qaddi-qomatini yo'qotadi. Terilari bujmayadi, semiradi. Chiroyi ketadi, sochlari to'kiladi, tishlari to'kiladi kerak bo'lsa. Endi mana shunda vafo chiroyli paytda chiroyidan foydalanganingdek, endi xunuk paytida ham unga sabr qilishliging. Buni sabr qilish deb nomlayapmiz, chunki yaxshi ko'rishga inson buyurilmagan, shuni biling. Inson vafoga buyurilgan. Yaxshi ko'rish bu Allohning qulidagi narsa. Inson lekin vafoga buyurilgan. Vafo degani Bismillahir Rahmanir Rahim. To'rinchi nasiba. Odamlarga ham vafodor bo'lish kerak. Oldi sotdida yuqorida aytdik. Shuayb alayhisalom qavmlarini kelib mana shunga da'vat qilganlar. Oldi sotdida vafodor bo'linglar. Mutaffifin surasi mana shu uchun tushdi. Odam birovlardan haqqini o'zi to'lig'icha olib, lekin birovlarga haqqini berishga kelganda har xil bahonalar qilib, urib qolishga harakat qilishligi mutaffifinlik deyiladi. Tarozidan urib qolish yoki bir odamni ishlatganda pulini cho'zib bugunida ertaydi qilib, haligi odamni sutirab yurib, zo'rg'a mayda chuda qilib beradi. O'zi bir joyda ishlasa, o'sha yerda peshona teri qurmasdan turib pul talab qiladi. Kerak bo'lsa oldindan avvalab puldi. Mo'min mana shunaqa bo'lmaydi. O'zini haqqini kechiktirsa kechiktiradiki, lekin birovni haqqini kechiktirmaydi. A'tul ajira haqqahu qabla an yajuffa irquhu deyilgan. Xizmatkorga peshonasining terisi qurmasdan haqqini beringlar. Shuningdek, er-xotinlar birlariga birlari bergan ahdlariga vafo qilishlari kerak. Bir-biriga vafodor bo'lish kerak. Masalan, xotin chiroyli paytda oladi erkak uni. O'sha xotin shu erkakni deb keyin xunuk holatga keladi. Shu erkakni xizmatini qilib charchaydi. Shu erkakni xizmatini qilib terlab pishnaydi. Shu erkakka bola tug'ib beraman deb ayol kishi qaddi-qomatini yo'qotadi. Terilari bujmayadi, semiradi. Chiroyi ketadi, sochlari to'kiladi, tishlari to'kiladi kerak bo'lsa. Endi mana shunda vafo u chiroyli paytda chiroyidan foydalanganingdek, endi xunuk paytida ham unga sabr qilishliging. Buni sabr qilish deb nomlayapmiz, chunki yaxshi ko'rishga inson buyurilmagan, shuni biling. Inson vafoga buyurilgan. Yaxshi ko'rish bu Allohning qulidagi narsa. Inson lekin vafoga buyurilgan. Vafo degani sezdirmasliging endi ana shuni unga. Hech kim senga qalbingni majburlab bor yaxshi ko'rib kel. Yaxshi ko'r deb majbur qilmaydi seni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hattoki mana ey Robbim men qo'limdagi taqsimim mana shu deganlar. Ammo qo'limda bo'lmagan narsaga, seni qo'lingda bo'lgan narsaga men javobgar qilmayman deganlar. U nima? Hamma ulamolar aytganki, buning tafsirida Rasulullohning qo'lida bo'lmagan, Allohning qo'lida bo'lgan narsa bu muhabbat. Inson bunga javobgar qilinmaydi. Bor yaxshi ko'r. Ana shu haligi 18 yoshida qanday yaxshi ko'rgan bo'lsang, shunaqa yaxshi ko'r deyilmaydi senga. Bu imkonsiz. Tabiiy. Lekin vafo deyapmiz. Vafo. Endi shuni shunaqa deb ayblama, haqoratlama, shunaqa deb ko'chaga chiqarib tashlama, talog'ini berib. Albatta qarz bir qo'ldan chiqmaydi. Bu yerda u xotinlarga ham shunaqa vafodorlik lozim. Ular ham erini ish yurib turgan paytda, eri yosh yigit bo'lgan paytda u ham shunaqa eridan foydalanadi, lekin ish yurishmay qolsa ertaga keyin har xil bahonalar bilan uni ajrashishni istaydi. Boshqaga tegisi kelib qoladi. Bulardan ham ayb o'tadi. Keyin mana shu sababdan ham ko'pincha erkaklar ayolda ham shu yuqorida aytilgan ayblarini yuziga sola boshlaydi. O'zingni ahvolingga bir qara deydi. Qas bir qo'ldan chiqmaydi. Shuning uchun oila biz doim aytamiz, bu haq huquqlar ustigagina emas, fazilat ustiga quriladi. Vala tansavul fadda baynakum Alloh oyatda aytgandek, o'rtalaringizda fazilatni unutmanglar degan. Oila haqida kelgan oyat aynan mana shu. Ya'ni bir-biriga inson bir fazlini e'tirof etish kerak. Haqqini vafo qilishligi kerak. Xosatan shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam inna haqqo shuruti antuhu bihi mastahlaltum bihil furuj deganlar. Sizlar vafo qilishligingizga eng haqli bo'lgan shart, eng vafodorlik nimada ko'rinar ekan? Avratlar halollanganda qo'yilgan shartlar deganlar. Ya'ni ana shu nikohdagi shartlar degan. Erkak nima va'dalar bergan xotiniga? Xotin nima va'dalar bergan eriga? Bo'ldi, shuni turib berish kerak. Ana shu vafodorlik deyiladi. Ana shuning uchun Musa alayhissalomni siyratlarida keldi.
Qaynotalar u kishiga nikoh paytida shart qo'ydi. 8 yil menga ishlab berasan dedi. Payg'ambar odam 8 yil qo'yib boqish kerak qarang. Firavunlar oldida turadigan payg'ambar. Ana shunda u kishi 8 yilni 10 yili bilan qo'shib oshig'i bilan vafo qilganlar. Qaynotalar u kishiga 10 yil qilsang o'zingdan deganda shart emas. U kishi o'shanda qarang masalan 6 yil xizmat qilib keyin bir bahona qilib men bir ahlimni oldiga borib kelay, ota-onamni, men ham ota-onam bor deb qochib ketmaganlar. Yo'q. Turganlar 8 yil. Balki oshig'ini ham qilganlar. Ana shu muvaffiqlik deyiladi-da. Bir odamga shunday qilib ahd bergan bo'lsangiz, shunday vafo qilasizki, u sizdan shart darajasida talab qilmagan ishlarni ham qilib berasiz kerak bo'lsa. Mana 8 yilda shart qilingan bo'lgan, 10 yil qilsang o'zingning ixtiyoringdan degan bo'lgan, Musa alayhissalom 8 yilda to'liq qilib 10 yil bilan oshirib, bajarib, keyin Misrga yo'lga chiqqanlar. Mana shu muvaffiq vafodorlik deyiladi. Hozir masalan nikoh paytida odamlar qancha shartlarni qo'yadi? Keyin janjallarni ko'ring. O'qitaman dedi, o'qitmayapti. Uy qilib beraman dedi, uy qilib bermayapti. Palon sum mahr beraman dedi, bermayapti. Xo'p, endi buni talab qilishligi ham o'zi shu nikoh paytidan shunaqa uy joyda katta bir mahrni o'zi bu ham yaxshi narsa emas. Uni ham o'nda aytganmiz. Lekin nima bo'lganda mayli talab qildi. Sen va'da beribsan. Bo'ldi, endi turib ish kerak. Aks holda va'da bermaslik kerak. Ko'rpaga qarab oyoq uzatishlik kerak inson.